Yana bir bora assalomu alaykum azizlar, qadrdonlar, barchangizga yaxshi kayfiyat, xayrli kech tilaymiz. Mana Nodirbek studiyasini surpriz ocha tabrik loyihasini qo'llab-quvvatlab borayotgan qadrdonlar. Bugun mana 2026-yil iyul oyining 6-sanasida Paxtakor yiliga ikkinchi xizmatimizga tashrif buyurdik. Bu yerda baxtli otamiz Norimmat otamizni bugungi tavallud ayyomi bilan 70 yoshlik yubileylari bilan tabriklab, suyangan tog'lari otalarini dunyolariga ilishmaydigan ana bir-biridan mehribon barcha oqtiqlar nomidan hurmatli mana Ixlosbek, Murodjon nevara o'g'illari nomidan suyangan tog'lari Norimmat otamizni bugungi tabarruk yoshlari bilan tabriklab keldik. Norimmat otamizga uzoq umr tilaymiz, farzandlari baxtiga, nabiralar, barcha yaqinlari baxtiga. Dunyo turguncha tursinlar, hamisha farzandlarni suyangan tog'i bo'lib, sog' salomat bo'lsin. Bugungi quvonch kun bilan tabriklaymiz. Sabr akasidan bir chiroyli tilakni yo'llab bering. Assalomu alaykum, barchangizga oqshomlaringiz xayrli bo'lsin. Mana bugun mana Xudo bolam Norimmat akamning shunday bir tug'ilgan kuni ekan, 70 yillik yubileyi. Xudo bolamni chin dildan tabriklayman. Hammamizga bersin shu yoshlarni. Bundan ham ko'plarini bersin. Xudo bola shu Allohim shu mana nevaralar, aqtiqlarning baxtini, kamolini ko'rib yuring. Bizlar hamisha sizning oldingizda xizmatda bo'laylik. Mana Ixlosbek ketdi, ukamiz Ixlosjon xizmatda bo'ladi. Xudo xolasa bugun. Rahmat. Shunday bir yaxshi oqshom bilan zo'r tinchligimizni bersin Allohim. Hamisha quvonchdamiz. Allohim hammangizga tilayman shunday yoshlarni. Bundan ham ko'pini tilayman. Rahmat, sabr aka. Siz ham sog' bo'lasiz. Allohu akbar. Amin. To'ylar bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Dardda dardga gülmeyen otam, qaddi sira sinmagan otam, farzandlari iqboli uchun mehnat qilib tinmagan otam, farzandlari iqboli uchun mehnat qilib tinmagan otam. Otajonim, mehribonim, qadrida otajonim, mehribonim, qadrdonim, otajon. Norimmat ota tabriklaymiz. Oltin boshimiz omon bo'lsin, dunyo turguncha turgaysiz. Qani Norimmat otamizni bag'rimizga bosib, tavallud ayyomlari bilan tabriklab qo'yamiz. Tabriklaymiz. Bolam chaqam qizlarim degan, ortda qolar izlarim degan, bolam chaqam qizlarim degan, niya qilib shamlarni o'chiramiz. Ortda qolar izlarim degan, umrim tilab duo qilgan, mehnat qilib tinmagan otamiz. Umrim tilab duo qilgan, mehnat qilib tinmagan otam, otajonim, mehribonim, qadrdonim, otajon. Otajonim, mehribonim, qadrdonim, otajon. Mana hammamiz Norimmat otamizni bag'rimizga bosib, tavallud ayyomlari bilan tabriklab qo'yamiz. Norimmat ota tabriklaymiz. Dunyo turguncha turgaysiz. Bugungi shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Aybish qilib qilsam gar xato, nuqsonlarim bilmas muammo. Aybish qilib qilsam gar xato, yarim tunda uxlamay hatto, mehnat qilib tinmagan otam, yarim tunda uxlamay hatto, mehnat qilib tinmagan otam. Yuzi nurli ajinlar siylab, Rajimga asli men sabab, yuzi nurli ajinlar
sirama Harcınıya asla meni sabab Normarda bir lahza to'xtab Mehnat qilib tinmagan otam Normarda bir lahza to'xtab Mehnat qilib tinmagan otam Otajonim, mehribonim, qadrdonim Otajon, otajonim, mehribonim, qadrdonim Otajon, mehribonim, otajon, qadrdonim Siz kutgan musiqalar olami. Qani yaqinlarda chiroyli qarasaylar bilan Norimon otamizni tavallud ayyom bilan tabriklaymiz. Norimon ota tabriklaymiz. Dunyo turguncha turgaysiz. Bugungi tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Dada sizga aytar gapim bor mening. Yuragim so'zlashga shoshyapti mana. Bugün hammasini oshkor aytaman. Eng zo'r insonim siz o'zingiz dada. O'rganaman sizdan aql va odobni. Dunyodan qimmatroq boylik bor menda. Allohga shukrlar sizdek otani menga ota qilib bergan dada. Menlik boradim, mening omadim shu yorug' dunyoda. Chunki onasiman sizdek otanim, o'zimning pahlavon qirog'im dadam. Yetursam suyagam, anodim dadam. Meni yomon desa qancha odamlar, yaxshiligimga faqat duodim dadam. Hamisha men tomonim to'g'rilaydi yomonim. O'zimni qahramonim hammadan zo'r sizladi. Baxtiyor yo'q menchalik, sizga qilay erkalik. Suyansam tog' yerkalik, hammadan zo'r sizladi. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli mehmonlar. Ana baxtli otamiz hurmatli Norimon otamizni tavallud ayyomlariga, Allohga shukrona kunlariga o'zlarini yaxshi niyatlari bilan tabriklab, qadam ranjida qilgan yaqinlar, qadri baland qadrdonlar barchamizni xush ko'rdik. Ana Norimon otamizni bugungi tavallud ayyomlariga, Allohga shukrona kunlariga xush kelibsizlar. Ana baxtli otamiz Norimon otamizni bugungi tavallud ayyom bilan 70 yoshlik ana yubileylari bilan tabriklaymiz. Mana shu suyangan tog'imiz farzandlarni sajdagohi bo'lgan Norimon otamizni oltin boshlari omon bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin, farzandlarni baxtini ko'rib, rohatini ko'rib, dunyo turguncha tursinlar. Nurlari yog'ilib turar yuzidan, Maysalari uradi bosgan izidan. Borin ayamagan o'g'il qizidan, otamga o'xshamas hech bitta inson. Norimon ota, assalomu alaykum. Ota tabriklaymiz. Dunyo turguncha turgaysiz. Aziz boshimiz omon bo'lsin. Norimon ota, bilasiz bugun sizni tavallud ayyom munosabati bilan tabriklab, aynan kimning nomidan tabriklab keldik? Norimon ota, bunday surpriz kimlar nomidan bo'ladi shunga qani?
bu sürpriz men bilmay turibman. İşte. Men bilmadim lekin. Bu qaysini u hozir eslay olmayman. Ya'ni emas. Kimning olmaganini bilmayman to'shni. Bağlarıma rahmet. Xudoyim shularni mana o'ndadik ko'rsatdik, mana bizning davomchilarimiz. Xudoyim shular sog' bo'lg'ay. Kellar bilan qo'sha qarib, oqtoq chovliq, yovliqlarni ko'rib yuzlar kirib yurmay, Xudoyim undirmag'ay. Oyog'ina tikan kirmagay, nerga kelsa oy borib omon kelib, ishlari yaxshi bo'lib, Xudoyim 32 mijasi sovib, topqonlari yaxshi yo'llarni berib, Xudoyim el xatar yashamoq nasib etgay, Xudoyim. Shular sog' bo'lsa men sog'man. Xudoyim shularning sog'lig'ini tilayman. Yotsam, tursam ham shu gaplarni aytib yotaman. Hamisha shularning sog'lig'ini tilayman. Xudoyim shular mening baxtimga sog' bo'lib, kutib yursalar, o'lib o'sib, bizlarning Xudo xolasa yo'ldoshlarning shu davomchilari bular. Xudo xolasa. Shular sog' bo'lg'ay. O'lib o'sib, baxt yatmasin, davlat qaytmasin. Mana endi shu Xudo xolasa men ham cho'liq ko'rib, shulardan cho'liqlarni ko'rmak ma'no nasib etgay, hamisha to'ylar bo'lg'ay, Xudoyim. El xatari yashamoq, eldan kam bo'lmag'aymiz, Xudoyim. Hamisha shularning baxti kamolini tilayman. Hamisha baxtli bo'lsin, saodatli bo'lsin. Shular o'lib o'ssin, mening davomchilarim. Xudoyim bundan ham yaxshi kunlar kelib, Xudoyim shu meni tabriklab, shunday deb o'tirmoqlarga nasib etsin. Men ham shularning baxtidan sog' bo'lmayman, Xudoyim. Boshlarida yurmayman, shularning to'ylarida yurmayman, Xudoyim. Yaxshi kunlarni ko'rmak nasib etgay. Xudoyim shu mana shular yetibdi, Xudo. Bunga shukr, ming qatira shukr. Buni bular yetgan ham bor, yetmagan ham bor. Xudoyim shu mana Xudoyim nasib etgan ekan. Xudoyimdan ming qatira shukr. Xudoga shukr. Katta rahmat. Norimat otamizni bitta chiroyli qarsaylar bilan tabriklab qo'yamiz. Norimat ota, ana sizni dunyolarga erishmaydigan, sizdek suyangan tog'i, sajdagohi borligidan faxrlanib yashaydigan ana Ixlosbek otamizni nomlaridan, Murodjon nevara o'g'limizni nomlaridan tabriklab keldik. Ana shu odashimizni nomlaridan, Ixlosbek nevara o'g'limizni nomlaridan tabriklaymiz. Ixlosbek aytdilarki, bugun bizlarni oilamizni sultoni bo'lgan davlatimiz, suyangan tog'imiz otamizni bugun tavallud ayyomlari. Ana shu otamni bugungi 70 yoshi bilan tabriklab xursand qilsangiz deb bizdan taklif qildilar. Narimat ota, tabriklaymiz. Ana shu Ixlosbekni farzandlarni to'ylarini ko'rib quvonib yurgaysiz. Tabriklaymiz. Bugungi 70 yoshlik yubiley muborak bo'lsin. Farzandlar aytdilarki, biz otamizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Bizlarning otamiz boyligimiz, otamiz suyangan tog'imiz. Mana shu davlatimiz bor ekan, bizlar bu dunyoda hammadan boymiz. Hammadan badavlatmiz dedilar. Narimadoda aslo kasal bo'lmagaysiz. 70 yoshlik yubiley bilan tabriklaymiz. Farzandlarni baxtiga, hamma yaqinlar baxtiga hamisha sog' salomat bo'ling. Mardlikni ham sizdan o'rgandim. Sizga o'xshab aqliyman dada. Siz bor sira boshim egilmas. Meni siz bilan kuchliman dada. Davringizda yayrab yuraman. Ne ko'zlasam darrov yetaman. Boringizga shukr qilaman. Meni siz bilan kuchliman dada. Soxtalardan pand yedim faqat. Siz borimga qilasiz toqat. Tan olaman so'zim haqiqat. Meni siz bilan kuchliman dada. Narimat ota, siz bor ekansiz. Farzandlar bu dunyoda hammadan boy, hammadan kuchli. Mehmonlar chiroyli, qarsaylarni otamiz tabriklab qo'yamiz. Rahmat. Endi Narimat ota farzandlar nomidan ana ajoyib shirlik tortlar bor. Barcha mehmonlar bilan kesib ham ko'ramiz. Mansur aka, otamiz bilan birgalikda shirlik tortlarni kesasizlar. Qani. Keling, Narimat ota farzandlar bilan kesamiz. Shirlik tortlarni kesib davradagi barcha mehmonlar bilan ham ko'ramiz.
Ana 70 yoshimiz muborak bo'lsin degan shirlik o'rnlarini farzandlar nomidan qabul qilib olasiz. Marhamat. Shirlik o'rnlarini kesamiz. Yuz ko'rinmagan sonlar, qulatar tog'lar, qanisizdek bo'lsam dada. Omadim yuz bo'lsa-da. Qaraqo'zbek. Otamiz bilan birgalikda shirlik o'rnlarini kesasizlar. Tabriklaymiz. Bo'sh kunlar muborak bo'lsin. Mehribonim, dadam, dadam, dunyoda yo'q sizlik odam, jonim, otam, onam. Mehribonim, dadam, dadam, dunyoda yo'q sizlik odam, jonim, otam, onam. Alayimiz, omonimiz, umrlarimiz uzoq bo'lsin. Otamizni tavallud yoshlari bilan 70 yoshlik yubiley bilan tabriklaymiz. O'tgan har bir lahzada eslayman sizni dada. Kezdim dunyo bo'ylab, yaxshi amal o'ylab, sog'inaman tarbiyangizda. O'tgan har bir lahzada eslayman sizni dada. Kezdim dunyo bo'ylab, yaxshi amal o'ylab, sog'inaman tarbiyangizda. Mehribonim, dadam, dadam, dunyoda yo'q sizlik odam, jonim, otam, onam. Mehribonim, dadam, dadam, dunyoda yo'q sizlik odam, jonim, otam, onam. Tabriklaymiz. Barchangizning hayotingiz shirlik o'rnar kabi shirin bo'lsin. Normat otamiz farzandlarimiz suyangan tog'ini dunyo birga sho'rsinlar. Ota tabriklaymiz yana bir bora bugungi quvonch kunlar muborak bo'lsin. Ana endi Normat otamizni dunyolarga erishmaydigan davramizda farzandlardan bir yaxshi niyatlarni tabrik so'zlarini eshitamiz. Qani otasini dunyolarga erishmaydigan o'g'illari kelsin, barcha kelinlari, qizlari kelamiz. Muzaffar akamiz qani, Muzaffar aka. Assalomu alaykum aka. Tabriklaymiz. Ana shu oilangizni sultoni bo'lgan davlatimiz otangizni tavallud ayyom bilan tabriklab qo'yasiz. Marhamat. Akam tabriklayman. 100 yoshlardan o'tib yursin, uzoq yashaysin. Vaqtimiz sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Harakat rahmat Muzaffar aka. Qani endi yana o'g'illari kelsin. Mansur aka tabriklaymiz. Mana shu davlatimiz suyangan tog'imizni 70 yoshlik yubiley bilan tabriklab qo'yasiz. Marhamat. Rahmat. Mana otamiz sog' bo'lsin. 70 yoshga chiqdi. Umri uzoq bo'lsin. Doim eldimizda sog' yursin. Hammaning kunda shunday yaxshi kunlar bo'lsin. Sizlarga da rahmat. Mana og'ali tug'anlarga sog' yursin eldimizda. Harakat rahmat. Endi ana Davronbek o'g'illarini ham taklif qilamiz. Ana Davron akamiz ham. Mayli, Odilbek aka, davraga yaqinroq keling. Bugungi Normat otamizni 70 yoshi bilan tabriklab qo'yasiz. Marhamat. Ağalı tug'ilgan kunini tabriklaymiz 70 yosh bilan. Xudoyim bundan yoshdan ko'pini ko'rib yuraverim. Eldimizda sog' bo'ling. Ammo xonadonimizga yaxshi kunlarga to'ylar kerak. Hammangizga rahmat. Shunday. Katta rahmat Odilbek aka. Endi Akbar kuyovlarni ham taklif qilamiz. Akbar aka, xush kelibsiz. Davlatingiz otangizni tavallud ayyomi bilan tabriklab qo'yasiz. Marhamat. Ata 70 yıl büyüğümüz ben terkime 70, 80, 90, 100 yaşlarını koymak nasip etsin. Elimizde oynayıp koyup yürü. Şu katlanacağımların bacanın alnından tercih yapmayma. Terkimiz ata çok değerli koyuyor. Harakat rahmat. Mana shu suyangan tog'imiz otangiz umrlari uzoq bo'lsin. Davronbek o'g'illari kelsin.
Ana davran beradi tabrikimiz. Oilangizni sultoni bo'lgan. Mana shu sizni sajdagohingiz, suyangan tog'ingizni tavallud ayyom bilan tabriklab qo'yasiz. Hey, rahmat. Aka uzoq yaxshi tilayman. Sog' bo'ling, eldimizda. Ana katta rahmat. Yana nevara o'g'illari kelsin Iflosbek. Uka tabrikimiz. Mana shu davlatingiz otangizni tavallud ayyom bilan tabriklab qo'yasiz. Ota, tabrikimiz tug'ilgan kunlaringiz bilan uzoq yaxshi bersin. Hamisha shu eldimizda o'ynab kulib sog' salomat bo'lib yuring. Tabriklaymiz. Sog' bo'ling. Tabriklayman ota, umringiz uzoq bo'lsin. 100 yoshlarga chiqib boravering. Sog' salomat bo'lib, elimizda bosh bo'lib yuravering. Katta rahmat. Yana o'qituvchilar kelsin, qani. Nevara o'g'illardan chiroyli tilaklarni eshitamiz. Otamni tabriklayman. 100 yoshlarga chiqib. Ana katta rahmat. Qani, nevara o'g'illar kelamiz. Davlatingiz otangizni 70 yoshi bilan tabriklab qo'yasiz, marhamat. Ota tabriklayman. 100 yoshga chiqib boring. Ana katta rahmat. Endi Norimat otamizni dunyolarga alishmaydigan barcha kelinlarni, qizlarni, mana nevara qizlarni ham taklif qilamiz. Qani kelinlar kelsa, ayfa tabrikimiz. Davlatingiz otangizni tavallud ayyom bilan tabriklab qo'yasiz. Rahmat. Ata tabriklayman. Yuzlarga kirib. Siz eng baxtli otasiz. 4 tomoningizda 4 ta o'g'lingiz, 2 ta qizingiz, 2 yoningizda. Eng baxtli otasiz. Xudoyim yuzlarga kiring. Hamma aqtiqlansın to'ylarni ko'rib o'tirmak nasib etsin. Eldimizda bosh bo'lib yurgaysiz. Sog' bo'lgaysiz birday. Atay tabriklayman tug'ilganingiz bilan. Xudoyim 100 yoshlarga kirib shu hafta chog'larimizning to'yini ko'rib yurmaklar nasib etsin. Hamisha elimizda sog' bo'ling. Ata tabriklayman. İşteki balanızdan anlamından tebriklayman. Sizde sağ olun. Aka tabriklayman. 70 yillik yubileyingiz bilan. 100 yoshlarga chiqib eldimizda sog' salomat yur. Aybolnomdan tabriklayman. Marhamat, akamizni barimizga bos tabriklab qo'yamiz. Qizlar kelsin, marhamat. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dedim. Hamisha suyangan tog'imiz bo'lib, Norimat otamiz sog' salomat bo'lsa, rahmat sizlarga. Endi nevara qizlari kelsin. Qani ortiqlarni taklif qilamiz. Qani singillarimiz. Qani otangizni chiroyli tilaklar bilan tabriklab qo'yasizlar. Atay tug'ilganingiz bilan tabriklayman. Uzoq yashaysiz. Jang vaqtingizda sog'lik Atay tabriklayman. Atay tabriklayman. Tug'ilgan kunimiz bilan yuzlarga chiqib o'ynab kulib yuraverim. Atay tabriklayman. 100 yoshlarga kirib. Atay tabriklayman tug'ilgan kuningiz bilan. Xudoyim eldimizda sog' salomat bo'lib yuring birday. 100 yoshlarga kirib yuring. Ana katta rahmat. Behruzbek, qani. Atay tabriklayman. 100 yoshlarga kirib. Rahmat. Qani endi davramizda ana onajonlarimiz keldi. Onajonlar kelsin. Qani. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Norimat otamizni chiroyli tilaklar bilan tabriklab qo'yasiz, marhamat.
Xudo bana tebrikleyme tuğulan günleriniz bilen. Xudayım aktık, çoğuluklarınızın toylarını görgeysiz. Yüzden ödeyi birin, hemmesin toylarını soğuk olun. Ana katta rahmat. Narmadada keyin endi beramiz endi. Narmadadamizni 70 yoshi bilan tabriklab qo'yasiz. Marhamat. Ana şu Harmetem'in 70 yıllık yubileyiminden tebrikliyim. Şu bağaların elinde sağ olsun, bağaların boş bol. Kudanın bergen yaşını yaşasın. Ne Narmet'te 70 yıllık yubileylerimden tebrikliyim. Kudayım şu bağalarım, bağda kudayım şunda 70 yaşlarga gelip şunda yubileyler bir bulturmak nasip etsin. Narmet'e uzak yaş dileyimiz Kudayım bana bağalarımın vakt saadetlerini, kızlarımın aktıklarının okuşlarga kirgen kuvançlarını, uzatkan toylarında hemmesinde baş bol vermek nasip etsin Kudayım. Uzak yaş vergen şulardan vakt saadetini, kamalını görüp yürüş nasip etsin sana. Ha, yaşa, rahmat. Katta rahmat. Savur aka, xushkepsiz. Xudoychilarimiz abadiy bo'lsin. Bugungi Narimat otamizni tavallud ayyomlari bilan tabriklab qo'yasiz. Marhamat. Rahmat. Otajon sizdan ulug' olamda kim bordir menga. Qayg'u tortsam ruhingiz hardan madadkordir menga deb Xudo bor. Sizga uzoq yosh tilayman. Yoshimiz ulug'. Bizlarga ham bersin shu yoshni. Otasiz qolgan kunimda bu jahon tordir. Ha. Xudoyim sizning yoshingiz bizlarga da bersin. Sizga 100 yosh bersin. Sizlarga barobarik tabriklayman. Dasturxonasi ochiq, to'kis ochib bo'lsin. Nevaralar, ahtiqlardan to'ylarni ko'ring. Bizlar ham birga ko'rishga ixlos bek, sana da rahmat uka. Sana da shu yoshni bersin. Hech qachon ovozing xasta bo'lmasin uka. Bola chaqang rahatini ko'r. Endi bizlar ham o'ynali. Bo'ldi, o'ynaymiz. Rahmat Sabir aka. Osmonda Xudo, yerda Xudo deydi. Xudochilarimiz abadiy bo'lsin. Rahmat sizga. Onajonlar kelsin. Xayrli xush kelibsiz. Narimat otamizni 70 yoshlik yubiley bilan tabriklab qo'yasiz. Marhamat. Narmekamning bilan bugun shunday quvonchli kunda o'tirgan ekanmiz. Narmaka tug'ilganingiz bilan tabriklayman. Xudoyim shu sog' bo'lib, uzoq yashab, baxtlardan, bolalaringizning baxtini, taxtini tayanib yurish sizga nasib etsin. Hamma yaxshi umr ko'rgishingiz etsin. Katta rahmat. Jigarlar, salomat bo'ling. Amakilar, jigarlarimiz, jigarlar. Xayrli xush kelibsiz. Narimat otamiz tabriklab qo'yasiz. Marhamat. Narmekamning shu 70 yillik yubileylari bilan tabriklayman. Shu kellardan, aqlardan baxtına sog' bo'lib yuring. Shunday yoshlarning ko'pini ko'ring, shularning to'ylarini ko'rib, hamma vaqt sog' bo'lib eldinda yuring. Sog' bo'ling. Ana rahmat. Endi Narimat otamizni farzandlari, yaqinlari hammasi kelsin. Esdalik uchun suratlarga tushamiz. Qani. Mana Nodirbek studiyasi yigitlari sizlarni tarix zarvaraqlariga muhrlab qoldiradi. Hammamiz raqsga tushamiz. O'yin davrlarimiz sizlar uchun davom qiladi. Marhamat. Hey, Xorazm kinolar bilan davom etamiz. Hey! Tamal gül bilan, bog'dagi bulbul bilan, olsa tamal gül bilan, bog'dagi bulbul bilan, bahridan gilamazlar, sochlari sümbül bilan, bahridan gilamazlar, sochlari sümbül bilan. Mana diyorim xushray, xushray, bir o'zimni jonim, xushray, xushray. Suda kumda yerda gükmeden kapılmaz. Kıyımda aslanında olur külük ay. Benim yarım kuşray kuşray, balım kuşray kuşray. Suda kumda yerda gükmeden kapılmaz. Kıyımda aslanında olur külük ay.
koyamiz. Ya. Hey. Yine dağlarımıza devam ederiz. Yavaşlar için. Hey! Ya! Hoppa! Hadi havamızı bir yapıyoruz. Ya! Hey! Sendik. Ya! Aşık yolda çıkamam sen. Danışkan dostumuz esler her yana. Koşkular yazar türlerden durur. Zallayın içine yürekten uğrar. Aşık yolda çıkamam sen. Danışkan dostumuz esler her yana. Koşkular yazar türlerden durur. Zallayın içine yürekten uğrar. Aşık oldu yanımızda. Yanımızda, hey yanımızda. Sallardan kızıl günek yanımızda. Kaldı yanımızda. Yanımızda, hey yanımızda. Sallardan kızıl günek yanımızda. Yanımızda, hey yanımızda. Ağlamaz günden derdiler dolar. Danışkan keçeden bırındık kalar. Yoltarak saçıma akar dolar. Oylanır günler damarımda. Ağlamaz günden derdiler dolar. Danışkan keçeden bırındık kalar. Yoltarak saçıma akar dolar. Oylanır günler damarımda. Aşık oldu yanımızda. Yanımızda, hey ikimizde. Sallardan kızıl günek yanımızda. Yanımızda, hey yanımızda. Aşık oldu yanımızda. Yanımızda, hey ikimizde. Sallardan kızıl günek yanımızda. Yanımızda, hey yanımızda. Sabriga mushu bir xonasim lazım. Hey, Sabriga ikimiz aytamiz. Ya. Hadi o'ynab ko'ramiz. Hey, şeyler. Hey, sol. Ya. Hey. Sabriga. başında özüm için yaşında
neçe yaşında Hayrolanın başında Hayrolanın başında Yeah Yeah Şöyle yaşayla Zeledeki patsanı Kızlar kıldıya yana Zeledeki patsanı Kızlar kıldıya yana Beni sever yanımda Yüzleri kumarımda Düşman kıldı bir yana Düşman kıldı bir yana Hadi yaşa Sabır ekemek ya bu Hadi oynayacağız Yurt gölünü yollama Havulları korlama Dost gölünü yollama Havulları korlama Ben yurtum sabır geldim bir kemarı korlama Şu yıllara düşme geldim bir kemarı korlama Ara küs boy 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 Kara küs boy boy Ara küs gel bana Kara küs gel bana Yaşa Kur'an yıllar yüreğine oldu var Alaküs boy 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 Karaküs boy boy Alaküs gel bana hay Alaküs gel bana Karılarıma da devrege merhaba Hey Hadi yaşayın Sağ ol Karı Divanı geldi var Bana sivar yarım Yüreğine derdi var Bana sivar yarım diye yüreğine Alaküs boy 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 Karaküs boy boy Alaküs gel bana hay Karaküs gel bana Kardıma da tabiklimiz 70 yaşlı gibi mübareğimiz Kanı sabıda gel Hey Yes Yaşa Alaküs boy boy, Alaküs boy boy, Alaküs yanı bana hey, Alaküs yanı bana, Alaküs boy boy, Alaküs boy boy. Devam ediyoruz. Hadi oyunları gidelim. Geçen hadi oyuna planımız. Kafamda akşam kalmadım ama, bir payda kaydam ama, ben gelirse anlaşılır. Hey!
Kalkamda aksa kalmadım ama gündü baylar hayda mama men yeliş kalman şunlarına koy birimiz mama aksa kalmadım ama ne fayda hayda mama men yeliş kalman şunlarına koy birimiz mama Ağlarımızı devam kıldırırız marhaman hammanı oyunlarına teklif ederiz Yapma Hey Hadi yaşa Son Hey Hey Hadi Oh Bilmezsen bağrıma basılır, kolları boynuma asılır. Bilmezsen bağrıma basılır, kolları boynuma asılır. Yenine hayran yüreğime, güzdeki almadı açıldı. Yenine hayran yüreğime, güzdeki almadı açıldı. Şamada saçım saçıldı mı? Kömürde baktım açıldı mı? Şamada saçım saçıldı mı? Kömürde baktım açıldı mı? Beline tutsam bağladı mı? Beline tutsam bağladı mı? Bile bıçağım doladı mı? Bile bıçağım doladı mı? Yaşa! Tanımaz mı ya? Hey! Tanımadığımız yavzağımını biliriz. Kalanlık eyyamları mübarek mısın? Hey! Hey! Suları gelir salmadan, boyları uzun kalmadan. Suları gelir salmadan, boyları uzun kalmadan. Geçen geçen baka diye dilleri şekere kalmadan. Geçen geçen baka diye dilleri şekere kalmadan. Yeah! Hey! Şamada saçım saçıldı mı? Kömürde baktın açıldı mı? Şamada saçım saçıldı mı? Kömürde baktın açıldı mı? Beline tutsam doladı mı? Beline tutsam doladı mı? Bele bıçağım doladı mı? Bele bıçağım doladı mı? Oh! Yeah! Marhaban adammışım bir parasıcı. Devam ederiz. Hadi oynarsınız. Çevirmeni ataman, kaçıp alıp dur oyna. Çevirmeni ataman, ey, kaçıp alıp dur oyna. Hemen yüzün görüsetip, kaçıp alıp dur oyna. Hemen yüzün görüsetip, kaçıp alıp dur oyna.
Yana davullarımızı devam kılıramiz marhamat yoshlar uchun. Hammani o'yinlariga takliflarimiz. Atlar, hadi coşlar veriniz. Hey, kara gözlü, aşık bul kalırım ben seni artık. Bilir, hey. Geli solganda men odam jengil. Kara. Senin birge, senin birge. Senin birge, kın sayın Come on.